Bu ko'rib turganingiz osmono'par binolar, go'zallik, tinchlik, osoyishtalik, rivojlanish. Ya'ni bu Dubai. Dubai taxminan 30 yil, 40 yil oldin ya'ni Birlashgan Arab Emirati degan nomni oldi. Ya'ni bular birlashdi. Oradan fitnani yo'qotishdi. Ya'ni fitna yo'qoldi umuman. Nega? Chunki maqsad bitta edi. Birlashgan Arab Amirligini rivojlantirish. Har xil ichqora quzg'unlar bo'lmadi. Har xil bu davlatni to'ntaraman degan, bu davlatda siyosiy o'yin qilaman degan insonlar bo'lmadi. Musulmonchilik o'z o'rnida va eng asosiysi bitta maqsad yo'lida. Bu gaplarni nimaga gapiryapman? Avvalambor assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musay. Bugungi videoyimni Xidir Nazar Allaqulovga bag'ishlamoqchiman. Ya'ni u insonni so'kmasdan, urushmasdan, u inson bilan qanaqadir yomon atnashayni qilmasdan chiroyli bir o'zimni shaxsiy fikrimni bildirib o'tmoqchiman. Xidir Nazar Allaqulov. Bu osmon o'par binolar qilish, rivojlanish, buni hammasiga yetishish oson emas. Bu davlatda sizga o'xshagan va sizni fikringizdagidek odamlar yo'q. Bu davlat shunaqa rivojlanish uchun harakat qildi va rivojlandi. Sizdagi insonlar bo'lsa, rivojlanish orqaga torttirib, birlashaman degan xalqni faqat bir-biriga dushman qilish bilan ovorasiz. Endi shu joyda savol tug'iladi, Xidir Nazar Allaqulov, nimaga erishdingiz? Qo'lingizdan nima keldi? Bir nima qila olasiz? Yo'q. Biror bir nafingiz tegdimi shu yurt uchun, shu davlat uchun biror bir naf tegdimi? Yo'q. Tegmadi. Umuman kimnidir kuniga yaradingizmi? Birorta bir mana shu atrofingizdagi odamlarni yoki birorta bir mana shu xalqimizni, birorta bir insonini kuniga yaradingizmi? Yo'q. Hech kimni kuniga yaramasdan turib, unaq qilish kerak, bunaq qilish kerak deysiz. Xidir Nazar Allaqulov. Siz faqat hammaga ziyonni yetkazadigan odamsiz. Qani siz atrofingizdagilar? Qani? Birorta odam qoldimi? Yo'q. Nechta odam sizni ketingizdan 15 tutkalab qamal chiqdi? Nechta odamni sizni ketingizdan ustidan jinoiy ishlar ochildi? Aslida siz o'zingizni atrofingizga yaxshi insonlarni yig'madingiz. Haqiqatdan ham o'g'ri, kazzob, mashinnik, hammani bir tushirib yuradigan bir shallaqi shantajchilarni yig'ib yurdingiz. Ya'ni g'irt abijinniklarni yig'ib oldingiz. Hammasini ko'tib bo'qligi uchun bir chekkadan yo qamalib ketdi, yo qurib ketdi. Yaxshilari bo'lsa, haqiqatdan ham bir qanaqadir sizni yaxshi deb o'ylab borganlar bo'lsa, tushunib yetdiki siz yaxshi inson emassiz. Uni tushunib yetishdi. Siz faqat o'zingizni o'ylaydigan, faqat o'zim gapiraman, men aytgandek bo'ladi deydigan odamsiz. Birorta sizdan men bir ma'nali yoki bir foydali narsani eshitganim yo'q. Holbuki rektor degan odam, sobiq rektor, iqtisod bo'yicha professor, lekin siyosat yo'nalishida, xalq dardi yo'nalishida, xalq bilan birlashtirish, xalqni birlashtirish yo'nalishida siz 0.0 ga tengsiz. Bu gaplarni nimaga gapiryapman? Do'stlar, bitta narsani men sizlardan iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Ishonmanglar bunaqalarga. Ishonmanglar. Bular sizlarni hayotingizda birorta insonga yordam bermaydi yoki sizlarni o'zingizga foydasi tegmaydi. Atrofidagilari shunchasi sudlanib yotibdi, boshqa qovatda o'ziga o'xshagan kazzoblar yig'ilib bir balo bo'lib yotibdi. Kimgadir yordam bera oldimi? Yordam bera olmadi. Xalqdan 65 ming dollar pul yig'ib oldi-da, bankdagi kreditini yopdi. Kimga foyda bo'ldi? Xidir Nazarga foyda bo'ldi. Har xil chet el tashkilotlari, BMT, OBSE, Human Rights Watch va hokazo va hokazolarga, ya'ni galuboylikka targ'ib qiladigan, LGBTni qo'llab-quvvatlaydigan tashkilotlarning malayi bo'lib
o'zi chiqib o'shalarga yalinib yurdi. Birorta naf bo'ldimi? Yo'q. Qidir Nazar Oloqulov. Ko'tingizni poqini arting, xafa bo'lsangiz ham bor-ku. Atrofingizdagilarga dazi yordam bera olmaysiz, siz xalqim deb chiqishga haqqingiz yo'q insonsiz. Bizni vatanni rivojlanishiga to'sqin bo'layotgan, bizni davlatni rivojlanishini ko'ra olmayotgan kazzobsiz xolos. Qiyinchilik hamma joyda bo'ladi. Qiyinchilik hamma joyda bo'ladi va u qiyinchilikni asta sekin-sekin o'tiladi. Alhamdulillah musulmonman degan odam Allohni bergan kuniga, Allohni bergan sinoviga sabr qilib rozi bo'lib o'tadi. Bu gaplarimni sizdekki ongi past, sizdekki bir diniy tushunchasi yo'q, yevrey sifatida tushunmaydi. Bu gaplarni sizdekkilar tushunmaydi. Qachongacha degan gap bilan yurasiz. Alloh qadariga yozgan kungacha deyiladi. Alloh bergan kunigacha. Undan xolay dunyoni egallayman deng, hech narsani o'zgartira olmaysiz. Hech narsani. Alloh bo'l demaguncha hech narsa bo'lmaydi. Sizni bla-blalaringiz ham, o'zingiz ham bir tinga qimmat odamsiz. O'rtoqlar, yana bir marta bu insonlarni ketida adashib qolmanglar. Bu insonlar ertaga sizlarni yo juvonimak qiladi, yo xonavayron qiladi. Ya'ni yo qamalib ketasizlar, yo normalni problemaga kirib qolasizlar. Yurtimiz rivojlanyapti. Rivojlanyapti, kim nima desa desin. Allohga ming qatla shukr. Eng muhimi tinchligimiz. Tinchligimiz bormi? Bor. Ko'pchilik chet ellarda yurimiz vaydod deb. Sani uying tinchligi uchun sen chet elda bemalol yuribsan. Deydigan odam yo'q ularga. Haqiqatdan ham mana chet elda yuribman. Ishim bilan kelganman, biznes ishim bilan kelganman. Mana yuribman chet elda. Nimaga? Ha, bemalol. Muammo yo'q. Ota-onam, oilam, farzandlarim tinch. Xohlagan joyimga boraman. Xohlagan joyimda ishlayman. Ha, O'zbekistonda ish o'rinlarini ochish va hokazolar uchun xudo xolasa harakat bo'yotdi va tez orada ko'p narsa yana o'zgaradi. Bu masallani kimdir u deydi, kimdir bu deydi. Menga bilsanglar vashi farqi yo'q. Mani oddiy xalqni rozi qilish yo boshqa qilish fikr xayolim ham, o'yim ham, niyatim ham yo'q. Men Alloh roziligi uchun harakat qilaman. Va turli tuman fitnachi, kazzob, iploslar chiqarkan men ular bilan kurashuraman. Bu yurtimizni tinchligi, kelajagi uchun jonim fido. Adashmanglar. Jahongir Otajonov, Qidir Nazar Oloqulov va bularga o'xshagan yana bir nechalab mana shunaqa xalqni ongini zaharlab, qarbalo qilaman deb, jamiyatlarga bo'laman deb yurganlar ko'p. Ular na koringlarga, na kuningizga yaramaydi. Bu narsani o'zingizlar ham prekrasno bilasizlar. A nimanidir gapirib, bu haqiqatni gapiryapti deyish bu ahmoqlik. Quruq gap bilan ish bitganda har kuni sizlar milliarder bo'lib ketardingiz. Men millionerman do'st. Bo'ldi, siz millionersiz. Siz shu zdaniyani sohibiman deng, sohibi bo'lib qolasiz. Bu gapda hammasi. Quruq gap o'siriqqa teng. Harakat kerak, mehnat kerak. Partiya ochaman, boshqa qilaman. Yo, bizaga partiya ochish kerak emas. Bizaga partiyalarning ichida yaxshi deputatlar kerak. Negizini bilmayapsizlar-da. Xullas, Qidir Nazar aka, negizini bilmayapsiz. Prosta gum bo'ling, yo bo'ling. Siz kerak emas odamsiz. Sizni ani o'tinmaydi, uje paytingiz o'tib bo'ldi. Xotiningiz ham sizni deb o'lib ketdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Boshqa nima deymiz? Siz yedingiz hammani. Hammani yeyapsiz. Yana qaysi bet bilan chiqib, undoq-bundoq deb oldingizga odamlarni yig'ib olib, ularni ertaga qamalib bir bola bo'lib ketishiga sababchi bo'lasiz. Siz kazzob, ikki yuzlamachi diktatorsiz. Faqat meni gapim, faqat men aytganim to'g'ri deydigan. Lekin tirnog'i kirchalik foydangiz yo'q. Shuni bilib yashang bo'ldi. Hammaga rahmat o'rtoqlar. Kimdir ko'yinni ortgan bo'lsam uzr.